Yeysan? Yeng, yeng. Обалдеть. Oyapman, oyapman. Ava. Bismillah rohmanir rohim. Bismillah. Men ham yutdim. Bismillah demasa nima bo'ladi? Shayton bilan yeydi, titrab. Ey, unaqa gap gapirilmaydi. Qusadi. Qusadi keyin. O'sha qusganlarni yeyiladi, bebismillah yesang. Keyin ana qilardi. Rabbing kim? Rabbim Alloh. Diningiz? Dinimiz Islom. Payg'ambarimiz? Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Kitobimiz? Qur'oni Karim. Qiblamiz? Qiblamiz Ka'batulloh. Tilagimiz? Tilagimiz Tilagimiz? Iymon. Ha, iymon. Alloh bizni nima uchun yaratgan? Ibodat qilish uchun, namoz o'qish uchun. Kecha nima degandim, deyordimmi? Keyin do'stlarimiz? Do'stlarimiz Choryor. Abu Bakr. Choryorlar do'stlar. Ha, o'sha saning endi, ha, endi sizni. Ha. Abu Bakr Siddiq, Hazrati Umar, Hazrati Usmon, Hazrati Ali. Yashang. Ha. Biz kimni sevamiz? Allohni. Undan keyin payg'ambarimizni. Undan keyin ota-onamizni. Keyin ha, barcha musulmonlarni. Qachondan beri musulmonmiz? Armisoqdan beri. Armisoq degani nima degani? Alloh bizni yaratdi. Alloh bizni yaratib, uyqumizdan va'da olgan kun. Yashanglar. Qur'oni Karim kitobimiz. Ha? Ana o'qimabmiz. Qaysini o'qimabmiz? Namozni? Yo'q. Nimani? Hali suralardimi? Ha. Tishlama. Yo'q. Ha. Ha, suralarni yodlaylik. Ertaga yodlaysizlar-da. Telefonimga pul tushirdim. Ertadan yodlashni boshlaysizlar.